Kishi yurtida yeydiğiningiz bor. Lekin darqamda o'ltirib tang yeydigan qarindoshlaringiz, ota onangiz yo'q. Xarjlaydigan pulingiz bor. Lekin xarjlab bergudek ota onangiz yeningizda yo'q. Turadigan joyingiz bor. Lekin oqshimi quchqig'i beshingizni qo'yg'udek mehri iliq onangiz yo'q. Kiydigan kiyimingiz bor. Lekin voy jinim bolam, bekli yarishibdi deb muboraklab peshonangizga so'ygidek onangiz yo'q. Qisqasi, kishi yurtida faqat sizla bor. Sizga chin mehr beradigan, beshingizni silaydigan hech kim yo'q. Faqatla siz bor. Mehr berib yuragidan tortishadigan, sizning azor yeyishingizdan ansiraydigan, sizni shu qadar nozik avaylaydigan hech kim yo'q. Oddiysi, g'eribsinganda astag'ini yulindigan kichikkina terakmi yo'q. Faqat va faqat mung ilkida g'eribsingan yolg'izgina siz bor. Zarim ham bilmadim o'zim ham ketarsanmi.